Salom, sizlar bilan men. Hammaga salom, sizlar bilan men Yusufxon. Bugungi videoda hozir biz Zuhriddin o'rtog'im bilan pianino chalamiz. Boya bitta 53 daqiqa oldin bitta video chiqargan edim, pianino. O'shanda ovozim yo'q bo'lib qolibdi. Qanday qilishni bilmayotgandim. O'shanda mana YouTube'ga yana video tashlagan, videolar tashlaganimda, AS degan video tashlaganman-ku akam bilan. O'shanda Qachon? O'ynayotgansan-ku. ES degan video YouTube'ga tashlaganimizda, ES degan o'yinda Ayubxon akam bilan o'ynab YouTube'ga tashlaganmiz. O'shanda ham bilmagandim. Ovozi yo'q bo'lib qolgan. Xo'p, biz hozir endi biz anavi pianino o'yinini qilamiz. 53 daqiqa oldin ham mana shu o'yinni o'ynagandim. Hozir kiryapmiz. Sani ko'rmaydi bu, faqat men Bilaman, bilaman. Sani uzr, men bilaman. Sani birinchi men qilaman. Sen menga qilgansan. Xo'p, hozir ana kofe degan. Men bu bor o'sha ikkinchisini ham tortganman. Ikkinchisi. Mana shu o'yinda. Xo'p. Kofe deb yozamiz hozir. Kofe. A, kefe qilib qo'ying. Kefe qilib qo'ydim. Kefe. Kafe. Kofe mana ikkinchisi. Lekin hard deydi, rostdan ham hard ekan. Hozir. Boya o'ynadim bu o'yinda. Qota, boya ham qotdi. Men o'sha telefonda Nima? o'ynardim. Bildim. Continue'ni bosibman. Yusuf, anavi anavida Ha, video ko'rman, kerak emas. bir xillarcha sotib oladi, VIPni keyin umuman yutqazmaydi. Ana hozir biz musiqaga kirdik. Vaynov, mana Vaynov qo'shig'ini oxirgi marta eshitganman. Oxirgi marta, oxirgi paytda eshitganman. Vaynov ana. Men hozirnikida. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, hoppa. Hop, hop, bundan chiqamiz hozir. Bitta zo'r narsa qilib beraman hozir pianinoga. Roblox o'yna. Yo'q. Roblox yo'q bunda. Nima bor? Bitta mana shu o'yin bor, ayam o'chirib tashlagan. Xo'p, tezroq, tezroq, tezroq. Bu nimaga kiryapti? Kerak emas. Pianino kirdim. Voy, reklama deyapti. Reklamani ko'ramiz. Bir, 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 bir. Bitta. Mana o'tqizib. O'zim ham boshqarsam bo'ladi-da. Boshqarma, o'yinga kirib ketasan. Bilaman. Nima qilyapsan? Rosta o'ynab olyapman. Ozgina joy. Xo'p, chiqamiz. O, quti berdi, yaxshi. Xo'p, endi biz anonga kiramiz hozir. Nima deydi? Searchdan Why not deb yozamiz. Why not? Voy, mana o'zi chiqdi. Xo'p, qara, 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 zo'r bo'ladi hozir. Mana shuni musiqada qo'shig'i ham bor. Xo'p, hozir bo'lmasa chiqamiz hozir. Вообще yomon qotyapti-ya. Qotish yoqmayapti. Xo'p. Ish pauza emasmi? Yo'q. Lekin mening ko'rinishim. Ushlama. Mana xo'p, endi tepada paydo bo'ldi, tepada. Nosi endi pianinoga haqiqatdan kirsak bo'ladi. Voy, shundoq ham kirsam bo'lardi, faqat anovda bir xil qilib chiqadi-da. Bunda tepada musiqada ham bor, bu endi ham o'sha qo'shiq bor. Ne uni qilyapsan? Mana shunaqa qilmoqchiman-da. O'shanda bir xil ketadi. Voy, voy, no. Voy, yomon qotyapti bolalar. Вообще yomon. O, mana va nihoyat. Xo'p, mana. Bularni Tayyor yuqori. dedim. Yordam olsinman, video. Har ikkalasi ketyapti. Issiqda ham qo'shiq bor, bunda ham qo'shiq bor. Wi-Fi'dan nariroq boring. Wi-Fi bo'lishadi yana. Qo'shiq bilan. Keyin o'shani qo'yamiz, xo'p. Xo'p, mana va nihoyat qotmayapti desam qotyapti. Bo'pti. Hammaga xayr, bu pianino chalamiz ikkinchi qism edi. Xo'p, hammaga xayr, sog' bo'ling. Bola albatta birinchi qismini ko'rib keyin qo'yadi. Да. Bu videoni ko'rmasdan o'shanda bir xil ketyapti. Xo'p, hammaga xayr, sog' bo'linglar.